Bir odam yozyapti internetda. Haramda o'tiribman deydi. Oldimga bir judayam ko'rinishi xunuk bir qora odam kelib o'tirdi deydi. Yuzi ham bir xunuk deydi. Lablari bir xunuk deydi. Shunaqa bir xunuk internetda yozyapti bir hoji ta'sirotini. Men deydi o'tirib o'zimga o'zim aytdim deydi. Yo Rabbiy, mana shunaqa go'zal qilib yaratganliging uchun o'zingga hamdlar bo'lsin. Mani ko'rinishimni shunday chiroyli qilib bizni shu yurtda shunaqa qilib yaratishni, bunaqa qilib qo'ysang ham bo'lardi ekan deb yig'ladim. Allohga shukr aytib turuvdim. Bir payt haligi qop-qora degan odamning Qur'onni olib qo'liga shunday o'qib qoldiki, men esa Qur'on o'qishni ham bilmayman ekan. Yig'ladim. Undan ko'ra qop-qora qilib Qur'on o'qiydigan qilib qo'ysang bo'lmasmidi dedim. U odam qori ekanman, bilmabman. Shuning uchun azizlar, biz bu yerda ko'rganimiz, o'rnagimiz shu bo'ldi. Uning ko'rinishi, uning millati hammamizga ta'lim bo'ldi. Ko'rdingizmi? Kim bo'lsa ham hamma bir xil. Esdan chiqarmaslik kerakki, innalloha la yanzuru ila suwarikum va amwalikum. Alloh sizni suratingizga, mol dunyoyingizga emas, illa bittaqvo, magaram taqvoyingizga qaraydi dedi. Taqvo Allohdan qo'rqish azizlar. Taqvo gunohlardan saqlanish. Mana shu holatda biz hajlarimizni bajardik.